Без gaz olib chiqay rostdan. Ha, без gaz. Nechi litr? 0,5 yetadi menga. Nima kulyapsiz? Ha? 0,5 deganimga. Nima, rostdan u suvni ichasizmi yoki suvni to'kib yuborib turib baklashkasini o'zi ishlatasizmi? O'shada o'zi kerak baklashkasini. Nimaga qarab deyapsiz? Mana. Ha? Nimaga qarab? Yo, o'zim to'g'ridan qanaqa ko'rinar ekansiz dedimda. To'g'ridan yaxshi ko'rinaman. Yo'q. To'g'ri ko'rinyapman bo'lsa. Hazillashyapman men. Opa, siz nimaga doim qishda kelasiz? Bilmayman, u qishga to'g'ri kelib qoldi. Hali yozlarda, issiq paytlarda ham keling. Opa, mana paltolarsiz. Unda ham zo'r ko'raylik, jon opa. Nimaga doim qishda? Yo'q, rostdan-da. Bunaqa kulishingiz bilan Yechib qo'yay, a? qaramay turaman, yechib oling opa. Men sizni xohlayapsiz yechishimni. Meni ko'rsangiz kulgingiz qistayaptimi? Sizni qarashingizni o'zi odam kuldirib yuboradi. Yo'q, qarang, qarang. Hozir siz meni ko'rsangiz, siz kulgingiz qistayapti. Sizni ko'rsangiz kulgingiz qistayapti. Ochib bering. Ahmoqni ham bering o'zimga. Bismillahirrohmanirrohim. Nima qarayapsiz? Ko'ring, ko'ring. Qani ichishingizga qiziqaman-da. Yetding. Ha, hop, ichaveringchi. Yo'lda yursam chalmaysiz-da, yursam. Icholayman. Bunaqa bo'lib ketasiz, yursam. Boshda siltab minaman-da men. Ha, yo'q. Ha. Yo'q, unaqa o'zim ushlab qola olmaymanmi? Men ushlab qololmayman-da.